Birinchi misoli qanday bo'ladi? Boyagi hosil eslaringda bo'lsa, masalan, sinus 2x bo'lsa, shundan murakkab funksiya nima bo'ladi? Mana bu 2x dan hosil olamiz, 2 bo'ladi. Keyin buni o'zidan olardik-ku. Demak, cosinus 2x bo'ladi. Hosilasi. Mana shuni hosilachasi shunday bo'ladi, to'g'rimi? Endi qaranglar. Bu boshlang'ichda ham ikkinchi qismi mana shunaqada tipda bo'ladi-da. Mana ichkarisidan nima olamiz bundan? Boshlang'ich olamiz. Hosilasi 2x bo'lib oldinga chiqadi, boshlang'ich o'zi nima bo'ladi? Chunki teskari bo'lishi. Bo'lma bo'ladi. 2x dan boshlang'ich nima bo'lar ekan? 1/2 bo'lar ekan. Bundan boshlang'ich nima bo'ladi? f2x bo'lib qoladi. Plus s bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Kichkina f katta f ga o'zgarsa boshlang'ichning belgisi bu. Keyin mana ichkarisidan boshlang'ich olsang 2x dan hosili 1/2 bo'ladi. Hosil olganingda qisqarib ketishi uchun. Tushundingmi? Mana bundan hosil olsang nima bo'ladi hozir? 2x oldinga chiqadi, shu 2 bilan 2 qisqarish uchun beriladi-da bu narsa. Plus s yo'qib ketadi. S dan hosil 0 ku. Xo'p, 8. F 2x plus 3. Shundan boshlang'ich olishimiz kerak ekan. Qanday olamiz? Mana bundan boshlang'ich nima bo'ladi? 3 dan 0 bo'ladi. Ha? 1/2 3x bo'ladi. Yo'q. Bundan 3x yana 1/2 bo'ladi. 1/2 bo'ladi. F 2x plus 3 plus s bo'ladi bu. Chunki hosil olganimizda mana bu bilan faqat 2 qisqarib ketish kerak-da, 3 yo'q, kerak emas, ahamiyat yo'q. Tushunarli? 13. Minus 2x minus 3 ning kubi. Mana bundan boshlang'ich olsak nima bo'ladi? Minus 1/2 minus 2x minus 3 ning 4/4 bo'lib qoladi. Chunki tepaga nima qo'shsak, pastga ham o'shani qo'shishimiz kerak, to'g'rimi? Demak, nima bo'ladi javob? Plus s. Minus 1/8 minus 2x minus 3 ning 4 plus s bo'lib qoladi javob. 16 endi. Xo'sh. Minus 3x plus 3 ning 2/3-si dx deyapti. Bunda nima bo'ladi? Bu ham shu qo'shiq. Minus 1/3 minus 3x plus 3 ning birini qo'shsak nima bo'ladi? 5/3. Keyin pastdan 5/3 bo'ladi, 3 tepaga chiqib 5 pastga tushib ketadi. Bu bilan qisqarib minus 1/5 minus 3x plus 3 ning 5/3 plus s bo'lib qoladi. Keyin 21. Siz yomon qo'rqib qolgan ekansiz. Nima maktabdan chaqirsan? Bundan boshlang'ich nima bo'ladi? 1/2 Malades. ln 2x plus 3 bo'ladi, keyin 1/2 ham bo'ladi-da. To'g'rimi? Chunki hozir mana bundan hosil olsang nima beradi? Mana bundan hosil olsak. Murakkab funksiyaning hosilasi bo'ladi 2 tushadi. To'g'rimi? Mana 1/2 bilan 2 qisqaradi, keyin mana bundan pastda 2x plus 3 ning o'zi bo'ladi, tepaga mana o'zi bo'ladi, keyin mana bundan hosila bo'ladi-ku. 2x plus 3 dan hosil 2 bo'ladi. Mana bu 2 bilan 2 qisqarib ketib 1/2 2x plus 3 ning o'zini beradi-da. Osonmi? Faraz qilish kerak-da. ln x dan hosila nima edi o'zi? Pastga x o'zini yozamiz, tepaga x hosilasini yozamiz. X dan hosila 1, o'shanda 1/2 bo'lib qolgan-ku. Demak, ketdik. Minus 5. 5 ta dx taqsim minus 6 ta x plus 4 deyapti, to'g'rimi? Bunda nima bo'ladi? Minus 5 ta o'zi bo'lsin. ln minus 6x plus 4 taqsim 6 mana shunday bo'ladi-da. Plus s. Hozir mana shuni hosil olsang, haqiqatdan mana shuni aytib berish kerak-da. 5 o'zi turibdi, просто hech balon bajarmayapti.
Tushunarli? O'sha 5 ta integraldan tashqari chiqarib tashladi. Mana buni menga har doim model qilib qo'yasiz. Xo'p, keyingisi. Necha 25 dan keyin? 26 debdi. Y darajasida 4x minus 5. Bundan boshlang'ich nima bo'ladi? Darajadan boshlang'ich olish kerak. 1 taqsim 4 bo'ladi. Y darajasi 4x minus 5 plus s bo'ladi. Tushunarli? Shu. Endi 26 dan keyin 29. Bir taqsim y darajasi 2x plus 1, to'g'rimi? Shundan dx olish kerak. Qanday bo'ladi? Y darajasi minus 2x minus 1 deb demoqchimiz? Bo'ladi. Minus 1 taqsim 2 bo'ladi. Keyin boshlang'ich, to'g'rimi? Buni boshlang'ich. Keyin nima bo'ladi? Y darajasi minus 2x minus 1 plus s bo'ladi. Mana 29 mana shunday bo'ladi. Keyin buni pastga tushirib qo'ysalaring bo'ladi, xohlasalaring minus 1 taqsim 2 y darajasi 2x plus 1 plus s bo'lib qoladi. Javob, original javob mana shunday desalaring, xohlasalaring bunday desalaring bo'ladi. 29 dan keyin 33. Qay yerda yuribsiz ey? Men uzoqlarga bordim. 6 mi? 6 ekan. A darajasi x dan boshlang'ich nima? A darajasi x bundan boshlang'ich minus 1 bo'ladi. Chunki 1 taqsim 1 da 1 taqsim minus 1 deylik. 6 minus x plus 2 taqsim ln 6. 1 taqsim ln 6 plus s deb qo'ysalang bo'ladi. Osona 33. 35 ishlaymiz endi. Bu ham shu ham shunaqa narsa. 1 taqsim 7 darajasida 2x plus 3. Shundan da x deyapti. 7 ni minus 2x minus 3 bo'ladi. Shundan boshlang'ich olsak nima bo'ladi endi? Minus 1 taqsim 2. 7 darajasi minus 2x minus 3 plus s deb qo'yasizlar. Endi pastga tushirib qo'yasizlar mana buni. Shunday. Xo'sh, ln 7 qolib ketibdimi deyman ha? Ln 7 ham bor. İçinden böyle şey başlang'ich oladi. Shunday. Kosinus 8x plus 1 dx. Buni qanday ishlaymiz? 1 taqsim 8. 1 taqsim 8 deymiz. Sinus 8x plus 1 bo'ladi. Plus. Oson narsa. Bilasizlar, ichidan boshlang'ich olamiz, 1 taqsim bo'lyapti. Hammasi bir xil usulga tushyapti-da. Bir ikki xil narsa bo'lgan yo'q-da bu yerda hozir. Ish bir xil. Xo'sh, 37 dan keyin necha? Qaror. dx taqsim sinus kvadrat 2x plus 1. Xo'sh. 1 taqsim sinus kvadrat x dan boshlanish nima edi o'zi? Minusdan katangisida katangingiz 2x plus 1 bo'ladi. Keyin ichidan ham boshlang'ich olsang 1 taqsim 2 bo'lib qoladi-da. To'g'rimi? Chunki ichidan ham boshlang'ich olish kerak-ku buni. Bundan ichidan boshlang'ich olsang 1 taqsim 2 bo'lib qoladi. Plus s deb qo'yasan bo'ladi mana shu. 41 dan keyin 47. 47 nima deyapti? O, zo'r misol ekan. Sinus 5x kosinus 3x dx. Qanday ishlaymiz? Kim aytadi? Ko'paytmani yig'indiga o'tamiz. Ko'paytmani yig'indiga keltiramiz. Samir, qarabsanmi? Keyin bitta boshlang'ich qilamiz. Qanday bo'ladi o'zi ko'paytmani yig'indiga keltirish? Cosinus 2x sinus 2x cosinus x bo'ladi. Bunday qilsak-chi, qaranglar shuni. Sinus x mana bu formulani keltirib chiqaraylik. Sinus
alfa plus beta degani sinus alfa kosinus beta plus kosinus alfa sinus beta. Sinus alfa minus beta degani sinus alfa kosinus beta minus kosinus alfa sinus beta. Endi sinus bilan kosinus kerak bo'lsa, ikkovini qo'shib yuboramiz. Qo'shib yuborsak 1/2 sinus alfa plus beta sinus alfa plus beta bo'lib qoladi. Alfa minus beta ekan. Keltirib chiqaramiz masalan. Ha, demak bu narsa sinus alfa kosinus betaning formulasi, ko'paytmaning formulasi bo'lib qoladi. Shunda nima qilamiz ekan? 1/2 bir marta qo'shamiz ekan. Sinus 8x bir marta ayiramiz ekan. Sinus nima bo'lar ekan? 2x bo'lar ekan. Shundan dx olib tashlaymiz bo'ldi. 1/2 turib turaversin. Bundan boshlangach men sinus 1/8 kosinus 8x 1/2 kosinus mana bu yerga minus. Kosinus 2x bo'lib qoladi, to'g'rimi? Keyin minus 1/2 ni chiqarib qo'ysak ham bo'ladi. Ichkari ko'paytirsak ham minus 1/16 kosinus 8x minus 1/4 kosinus 2x bo'ladi. Plus s deb qo'yamiz. Tushundingmi? Ko'paytmani yig'iniga keltirib, boshlang'ichda tashlab bo'ldi. 47 dan keyin qaysi? 53 mana shunga qarab ishlab qo'yasizlar mana. 56 boshqachada endi bu yerda hozir. 56 4x plus 3 taqsim 2x minus 1. Qanday ishlaymiz? 5 qo'shmaydi. 5 ni o'zinimi? Tepaga suratga qo'shib bersak, yo'q. Minusdan beramiz. Tepaga baqiyaga to'g'ri 2x minus 1 olib chiqamiz. Shunda xullas mana bunday qilsam bo'ladi. Minus 8 plus 3 ni berish uchun 11 qilib olaman, bo'ladimi? Keyin qaranglar. Mana shu narsani o'zi 5 3 mi necha edi? 3 edi. Plus 3 edi-ku. Umid qarab tursang tushmaydi shu. Mana bundan nimani chiqarsak bo'ladi ikkovidan. 4 ni chiqarsak, to'xtanglar, xato qildim. Bunday qilmaymiz ekan, qaranglar. Bu yerda 2 qolib ketchi 2 plus 5 qilamiz. Bo'ladi? Keyin ikkovidan 2 ni chiqarib olsak tepada 2x minus 1 bo'ladi, taqsim 2x minus 1. Plus 5 taqsim 2x minus 1. O'shandan dx. Bundan olsak boshlang'ich bo'lib qisqarib ketadi o'zi. 2x bo'ladi plus 5 ta ln 2x minus 1 taqsim 2 bo'ladi. Mana kecha. Bu taqsim 2 ga qaytaradi. Qara, men ichkaridan boshlang'ich olasan-da, ichkarisidan murakkab funksiyani hosilasiz-ku. Ichma-ich bo'lyapti-da. 2x minus 3 taqsim x plus 1 dx. Bundan boshlang'ich olsak 2x plus 2 minus 5 deb olaman. Nima uchun bunday qilyapman desa, 2 ni chiqarib olamiz. Mana buni bunga bo'lamiz, buni bunga bo'lamiz. X plus 1 taqsim x plus 1 5 taqsim x plus 1 bo'ladi. Endi bundan qisqarib ketadi, 2x bo'ladi bu. Minus 5 ta ln x plus 1 plus s bo'lib qoladi. Chunki buning oldida koeffitsient yo'q, shuning uchun buni 1. 2 ko'paytirib 1. 2 ni shunday deb yozib olyapman-da, ko'rinish uchun. Tushundingmi 9 da? Rasmga o'chirib tashlaymiz. 9 yapışadi. 63. Qaranglar, 63. Kosinus x plus 2 sinus x plus 2x. Shundan dx olish kerak. Integralni qarab udarligini. Yo'qmi? Mahrajda ln bo'ladi. Sinus x plus 2x plus s. Xo'sh. Tushunarlimi? Shundan hosil olsak, hosil olganimiz mana bu yerda turibdi-da. Bundan hosil olinglar, mana bunga kelib qoladi. Mahrajga shu tushadi. Tepadan hosil olsak nima bo'ladi? Sinus x dan hosil kosinus x.
2x dan hozir nima? 2 bo'lib qolgan. Yetib bordimi? Bo'ldi. Shuni faraz qila olish kerak-da, bo'lmasa vahshiy misolda bu, bunday bir bolalar qilaman deganga. 63 ketdi, 68. Uchta kosinus 3x plus sinus x. Sinus 3x minus cosinus x dx. Mana buni boshlang'ich olib differensial ostiga kiritish degan narsa bor-da. Mana bundan boshlang'ich olib differensial ostiga kiritish bor. Mana bundan boshlang'ich olib kiritsak, mana bu bo'lib qoladi-da. Sinus 3x minus cosinus x. Mana bundan boshlang'ich olib beringlar menga tezroq. D nima bo'ladi? Mana bundan boshlang'ich 3 pastga tushadi. Sinus 3x bo'lib qoladi. To'g'rimi? 3 bilan 3 qisqaradi-da. To'g'rimi, Nilufar? Ha, mana. Minus cosinus x bo'lib qoladi. Sinus x dan boshlang'ich shu. Endi mana buni o'zi bo'lib qoldimi? Mana buni t desalaring, dt bo'lib qolyapti. To'g'rimi? Xo'sh. Endi buni nima qilamiz? Ana shundan integral olish kerak. dt dan boshlang'ich nima? t kvadrat taqsim 2 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Plus s bo'lib qoladi. T o'zi nima edi bizda mana bu? Mana bu yerda. To'g'rimi? Sinus 3x minus cosinus x ning kvadrati taqsim 2 plus s. Bo'ldi. Osonmikan? Prosta differensial ostiga kiritsang, shu narsaga o'xshasa, shuni faraz qila olish kerak-da. Mana buni bunga ichkari kiritsam, haqiqatan ham o'xshaydimi, yo'qmi degan savol bo'lishi kerak. Tushundingmi, axir? 68 dan keyin 74. Yetmish to'rtlardan oldin mana ular ko'rsatmasak bo'lmaydi lekin bolalar. 71 da ko'rsatib ketaydi. X taqsim x kvadrat minus 5x plus 4. Shundan boshlang'ich olishimiz kerak. Qanday olamiz bundan boshlang'ich? Integral karşıda 5 doz bulundu. Taqsim 2'ye. So'zlarning x yonidagi kvadratni. Qaysi? Ayni yozgan Kvadrat bu. X taqsim x minus 1 4 x minus 1 desak. To'g'rimi? 4 kere 1 4. Haqiqatan qo'shsak 5 ni beryaptimi? Biz buni ayniyat qilib ishlab olishimiz kerak-da. Mana shu yerdan ishlaylikda shuni soldi 71 da. X taqsim x minus 4 x minus 1. Buni bunday yozib olsak bo'ladi. 1 taqsim x minus 4 minus x minus 1. Plus deylik-da. A taqsim x minus 4 b taqsim x minus 1 deymiz shuni. Ayniyat qilib olamiz-da. Keyin mana buni ko'paytma holatda turaversin, mana shu taqsim x minus 4 x minus 1 desak. Keyin umuman qilib beramiz. Ketdik. Bunga x minus 1 dan, bunga x minus 4 dan. A2 minus a b2 minus b. 4 x chiqarsak a plus b minus a minus b bo'ladi. X minus 4 x minus 1 bo'ladi. Bu yoq tenglik 1 taqsim x, ha? 4 minus 4. 4 bo'ladi mana bu. X minus 4 x minus 1. Endi qaranglar. Mana bu yerda plus x ko'paygan 0 bo'lgan deb o'ylaymiz-da. Chunki u 0 bo'lib ketgani uchun yo'q bo'lyapti. Sevara qarab turing.
A plus B teng nol ekan. Minus A minus B 4 ta B teng 1 ga. 1 da o'ziga. Keyin qaranglar. A teng nechiga ekan? Minus B ekan. A ni o'rniga minus B qo'yamiz endi. B bo'lib ketadi. Minus 4B bo'lib ketadi. Teng 1 ga. Minus 3B teng 1 bo'ladi. B teng minus 1 taqsim 3. A ni o'rniga borib qo'ysak, A teng necha bo'ladi bolalar shu yerda? 1 taqsim 3 o'zi. Demak, biz qanday ajratar ekanmiz? Mana bunaqa shaklga keltirib olganimizdagi A bilan B ni topdik-da. Qaysi? Bilmaymiz-da, A bilan B ni qanday nisbatda bo'linishini. Hozir bundan o'zidan boshlanish olish qiyin-da. Biz mana shuni bo'laklab oldik. A taqsim shu, B taqsim shu bo'lgan, ikkovi ko'payib shu narsani berib qolgan deb o'yladim-da. O'sha A bilan B ni topib olib kelib, mana A bilan B ni o'rniga koeffitsiyentlar topib olib keldim-ku. O'shani olib qo'ysang, boshlanish olish oson-da undan. Shahriyor, rahmat. Qarab turinglar, nima o'rganish niyati yo'qmi bu narsalarni? Aynan. Endi shu joyga A ni olib kelib qo'yaman, B ni joyiga B ni olib kelib qo'yaman. Ketdik, bolalar. A ni o'rniga 1 taqsim 3 x minus 4 B ni o'rniga minus 1 taqsim 3 x minus 1. To'g'rimi? Ana shundan dx olish kerak endi. Qanday ish olamiz? Bundan boshlanish 1 taqsim 3 ln x minus 4 bo'ladi modul. Mana bundan 1 taqsim 3 ln x minus 1 bo'ladi plus s. O'zi javob mana shu. Shu yergacha bu masala emas. Mana bu yerda qarab chiqish kerak, yaxshilab bir analiz qilib, yaxshilab qaytarib ishlab chiqsalaring. Yana bir ikkita misoli bor shunga o'xshash. Shuni ishlab qo'ysalaring shu yerga ketadi yo'q. Tushunarlimi? Hop, 71 dan keyin 74 ishlaganimiz yo'q hali. Shunaqami yo 70? Ular malakalarning oshishi maqsad. Mana bu x minus 1 u x minus 2 bo'lib turibdi. Shu dik. X plus 1 bo'ladi. X plus 1 x minus 2. Mana shundaymi? Xo'sh, aha. Endi xuddi hozir ish qilamiz. Yaxshilab diqqat qilinglar-da mana shu narsaga, zo'r narsa bu. Endi A taqsim mana shu narsani A taqsim x plus 1 u B taqsim x minus 2 ga tenglab olaman-da. A bilan B ni topib olishim kerak maqsad bu yerda. Hozir kelishdikmi? Mana bunga x minus 2 dan, bunga x plus 1 dan. 2x plus 3 teng ax minus 2a bx plus b bo'lib qoladi. Mahrajda o'sha qo'shiq. Buni mahrajda ham o'sha qo'shiq. Shu bilan shuni ko'paytmasi bir xil-ku. Mahraj bilan ishimiz yo'q. X plus 3 teng, ikkovidan x chiqaramiz. A plus b bo'ladi. B minus 2a bo'ladi, to'g'rimi? Keyin mana bu x oltidagi narsani, buni x ni oltidagi narsaga tenglab qo'yamiz bolalar. A plus b teng 2 ga. B minus 2 teng 3 ekan. Ikkovini ayirib olsak 3a minus 1 bo'ladi. A teng minus 1 taqsim 3 bo'ladi. Buni o'rniga olib borib qo'ysak mana bu yerga. B teng necha bo'ladi? 7 taqsim 3 bo'ladi ekan. Endi A bilan bir joyga shuni joylashtiramiz, boshlang'ich olamiz chiqadi. Demak, A ni o'rniga nima qo'yamiz? Minus 1 taqsim 3 x plus 1. Buni o'rniga 7 taqsim 3 x minus 2. Ana shundan dx olish kerak. Bundan dx nima bo'ladi? Minus 1 taqsim 3 ln x plus 1 bo'ladi. Buniki 7 taqsim 3 ln x minus 2 bo'ladi. Plus s. Mana ki. Ikkovi ham bitta ish. 71 74. Tushundingmi Shahriyor? Yaxshilab tushuninglar, buni analiz qilib, qaytarib ko'rib chiqish kerak. Bu yerga bitta misol chiqadimi? 81 ni qarang qani. Ha, modul deb yozib qo'yaverasizlar, mana ularni modul deb qo'yaverasizlar. 81 formula-ku, arctangens. dx taqsim 1 plus 2x kvadrati bo'lib turibdi. Bu 1 taqsim 1 plus x kvadratdan nima edi? Arctangens x edi-ku. Mana bu yerda x oltida 1 bo'lgancha 1 taqsim 1 u yozilmagan-da. Biz endi bunda hozir 2 bo'lib turibdi o'sha a, to'g'rimi? 1 taqsim 2 arctangens
2x bo'lib qoladi mana shu. Plus s. Mana ga javob. 81 dan keyin yana nechini ko'ramiz? 85 ham shunaqa-ku menimcha. 85 hozirgi qo'shiq. Ideyasini yozib beray, mana 85 nikini. dx taqsim x kvadrat minus 4x plus 4 plus 2 ning o'zi deb, keyin buni qaranglar-da. dx taqsim x minus 2 ning qas kvadrati plus 2 deb qo'ysak bo'ladimi? Bo'ladi mana. Shunga tushyapti. Tushunarlimi? Keyin mana dx ga tashlab olasizlar, bo'ldi. Keyin mana bu ideya bo'lib qolgan. Tushunarlimi? Rasmga tushiringlar, o'chiringlar doskani, tez-tez. To'qson bir. Qarang, mana buni bitta ko'rsatib ketmasam, u holiga olib ketaman, o 86 lar. X plus 2 x kvadrat plus 4x plus 9 dx. Qaranglar, men o'zimdan o'zim mana bunga 2 ni ko'paytirib 2 ga bo'lib yuboraman. Bo'ladimi tepani? Shuni o'ziga. Qisqarib ketadi. 2x plus 4 bo'ladi, taqsim 2 ku. 4 ning nizosida x kvadrat plus 4x plus 9 bo'ladi. Shundan dx. Keyin mana bundan boshlang'ich olsak nima bo'ladi? 2x kvadrat taqsim 2 plus 4x plus 9 bo'lib qoladi. Taqsim 2. Mana bilan bu ketadi tagidan x kvadrat plus 4x plus 9 taqsim 2 nizosida 4 nizosida x kvadrat plus 4x plus 9 bo'lib qoladi, to'g'rimi? Shundan da x. Endi mana bu t bo'ldimi, bo'lmadimi ichkari? Mana bu differensial ostiga kiritganmizda mana bu narsani. 9 ni o'zim yozib olyapman, chunki mana bunga o'xshash. Shunga o'xshatmoqchiman. D t ni bir taqsim mana bu yerga t ni bir taqsim 4-inchisi taqsim 2 bo'lib turibdi-da. Endi bundan boshlang'ich olsak nima bo'ladi? T ni 4-inchisi 5 taqsim 4 bo'lmaymi? Darajasiga birni qo'shsak. Keyin 2 ko'paygan 5 taqsim 4. Demak, 2 taqsim 5 bo'lib qolamiz shunda. T ni 5 taqsim 4-inchisi plus s bo'lib qoladi. Endi buni joyiga qaytarib qo'yadigan bo'lsak, 2 taqsim 5 t ni o'rniga nima qo'yamiz mana buni? X kvadrat plus 4x plus 9 ning nimasi bo'ladi? 5 taqsim 4-inchisi. Plus s bo'lib qoladi mana javob. Osonmikan? Mana bu yerda sekreti mana bunga o'xshash qilishimiz uchun 2 ga ko'paytirib olish. Agar mana buni nimadir o'xshash qilish uchun 3 ga ko'paytirishga 3 ga ham ko'paytirib 3 ga bo'lib qo'yaveringlar. Momentiga qarab, vaziyatiga qarab kelishdi. Ilham 86 dan keyin ana ko'rsataylik 91 ha. 91 qanday ishlaymiz? 91 cosinus x y darajasida sinus x dx. Qaranglar, mana buni differensial ostiga kiritib olsak bo'ladi, boshlang'ich, to'g'rimi? Y darajasida sinus x d sinus x bo'lib qoladi, to'g'rimi? Mana y darajasida dt bo'lyapti. Bundan boshlang'ich olsak y darajasida nima bo'ladi bu? Y darajasida sinus x plus s bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Yo'qda. T dan boshlang'ich olsang shu y darajasi x dan boshlang'ich nima? Y darajasi x o'zida. Shuning uchun y darajasi sinus x o'zi bo'lib qoladi 91 da. 96. Qaranglar, bitta di degan formula bor, shuni o'rgataman sizlarga 96 da. X y darajasi x dx. Mana buni d deysizlar, mana buni i deysizlar. Mana bunda d degani hosila olasizlar. Bu hosilasi. Bundan boshlang'ich olasizlar. Bu qatordan. Bu nimaga buni tanladim desa, oxiri iloji boricha 0 bo'lib ketadiganini tanlash kerak. Chunki 0 bo'lib ketsa, u yog'i qisqarib ketib yo'q bo'lib ketadi-da. Tushunarlimi? Endi bundan boshlang'ich olsak, hosilasak 1 bo'ladi, to'g'rimi? 1 dan hosila 0 mi? Plus minus. Mana shunday ishoralar yozib chiqish kerak.
har doim to'g'ri bo'ladi mana shu. Keyin mana bundan boshlang'ich olsak y darajasi x o'zi. Bundan boshlang'ich yana y darajasi x o'zi. Bundan boshlang'ich yana y darajasi x o'zi, to'g'rimi? Keyin mana bunaqa diagonal qilib ko'paytirib qo'yasizlar bo'ldi. Tushunarlimi? Y darajasi x bo'lgan ko'paytirsalaring javob nima bo'ladi? X y darajasi x bo'ladi. Buni bunga ko'paytirsang minus y darajasi x bo'ladi. Bu 0 ni songa ko'paytirsalar 0 yo'qni yozish shart emas. Minus s deb qo'yasizlar. Tushunarlimi? Lo'r formulaga ko'paytmaning boshlang'ichini olishda shu taktikasi. Ha? Ha. Mana d degan formula bu yerni hosilalar olsa, hosilalar qator bu. Bu boshlang'ich qator, to'g'rimi? Mana hosila x dan hosila 1. 1 dan hosila 0, 0 dan hosila yana 0. Y darajasi x dan boshlang'ich y darajasi x, yana y shu, yana shu. Ha? Sinuslar? Ha, unday ishlaydi. Bir xil vaziyatlar bor, unga tushmaydigan joylari ham bor-da, chunki ikkovi tomoni ham 0 bo'lmasa u ishlamaydi. Bir tomon 0 bo'ladigan joyga hosilasini oxiri borib 0 bo'lganda u ishlaydi. Bo'lmasa chunki tugamay qoladi-da, oxiriga o'qib qoladi. 96 ketdi, 102. ln x kvadrat minus 1. Shundan boshlang'ich olish kerak. Ha. Qanday bo'ladi javob? 2 dan hozir boshlang'ich olsak 2x taqsim x kvadrat minus 1 plus. Boshlang'ich shu bo'lsa, hozir bundan hosil olsak nima bo'ladi? Shuni hosil olinglar-da. Tepaga hosilasi shuni beradi, boshlang'ich beryapti shunisi. Tushundingmi? Qaranglar, mana bundan hosil olinglar. Tak. Buni ln x dan hosila nimaga teng? X da hosilasi taqsim x o'zimi? Demak, mana bu pastga o'zini yozilgan bo'lgan, tepaga shundan hosil olingan bo'lganda, mana 2x turibdi. X kvadrat plus 1 dan hosila nima? 2x mi? Mana yozilib turibdi. Buni o'zi mahrajiga yozilgan bo'lishi kerak. Mana fishkasi mana bu yerda yozib qo'yibdi sizlarga. Shundan foydalanib topib ketaveryapmiz. 102 chiqdi, 109 ishlaymiz endi. 109 qanday? 110 shuni tushunarkan, 110 ishlaydi. X kvadrat cosinus x. Va d degan formulamiz bor edi-ku. D degan formulamiz mana musbat, manfiy, musbat, manfiy, musbat, manfiy. Bundan hosila nima bo'ladi? 2x bo'ladimi? Bundan hosila nima bo'ladi? 2 bo'ladi. Bundan hosila 0 bo'ladi. Bo'ldi. Bundan hosila nima? Boshlang'ich. Sinus x bo'ladi. Sinus x dan boshlang'ich minus cosinus x bo'ladi. Cosinus x dan boshlang'ich minus sinus x bo'ladi. Bu yoq shart emas, chunki mana buni nimaga ko'paytiramiz, buni nimaga ko'paytiramiz, buni nimaga ko'paytiramiz. Buni ko'paytirsak x kvadrat sinus x minusga minus plus bo'lib ketadi. 2 ta cosinus x minus 2 ta sinus x bo'ladi. 2x bo'ladi. 2x cosinus. Ha, 2x ekan mana. Plus s deb qo'yasiz.